Onasi yeng shimarib xamir qorayotgan ekan. Mehnatning zo'ridanmi yoki hayot tashvishlaridanmi, onasi ko'ziga cho'kib, kichkina bo'lib qolganday ko'rindi. Ichidan zil ketdi. Onajonim, uchib borib hayratda qolgan onasining bag'riga otildi. Voy o'zim o'rgilay, keldingmi bolam? Ko'z oldimdan o'tib turganding. Sog'ingandim, aylanib ketay sendan. Kelibsan-da baribir. Ona bola bir-birini quchgancha yig'lab oldilar. Farzandining halovati uchun sog'inchini ichiga yutib yashayotgan ona izor bir kulib, bir yig'lardi. Meni o'ylab barini ichiga yutgan onam. Sizni yaxshi ko'raman.